Assalamu alaikum. Hafta şartızın aşağıda olgunaşlar, aşağıda emolistleri. Yana burbor sizlerden yedor kuruş kurganımızdan. Bana koyet kursamız, akılarımız, okularımız. Bugün 19. April. Tahta şifir. Bana uzanız kur kurganlarınızda siyonkada bulanız. Videonu olta bita bita like'ı bolsanızlar. Kola kola kıyaslarla ümitlerimiz. Bari kolamız. Olsa videonu boşlayınız. Ama kolmaz. Kolamaz da sağlık. Like'ı uğramız. Like'ı Maz obunachilar, ko'rib turgan kukularimiz bo'lsa, buni taxta shifr narxini sizlar uchun yetkazib beramiz seminarda. Videoni boshlaymiz, klasslar. Hozirgi momentda kurs ko'tarilgan vaqtda bu Rossiyadan keladi, vagonda keladi. To'g'ri tushunasizlar deb o'ylaymiz. Taxtalar narxi ko'tariladi. Ekranda turgan nomerlarda kundagim akalar, ukalar Sankt-Peterburg shahrida bemalol patent registratsiya to'g'irlayman degan kukularimizga ekranda turgan nomerga murojaat qilsangiz, avtoshahriz nomidan arzonroq skidka qilib beradi. Ana endi narxini ayting. Nomerdan aytsang. 50 ga. 50 ga deb kelyapti. 165 dan 2000 so'm beryapti. 165 so'mdan 2000 o'tib beryapti. Endi 163 bo'ladimi? Ular 50 ga 163 so'm bo'ladigan joyi. 50 ga deyapti-yu, 50 ga chiqmaydi bu. Ha, Sarakopadan sal o'tay, endi 4 dan sal o'tib qolinroqda. Xo'sh, ana endi o'yting dalshi bu yog'ini. Odamlar qitaylayapti, ha, dalshi bu yog'ini. Dalshi yana 2 metrliklar. 2 metrligi? 2 metrligi nechi bu buni? 40 somon 50 ga. 40 somon 50 ga buni 2 metrligi. Buni oldindan birdan ko'rsatib boshlayik. 4 metrlik, 5 metrliklar birdan o'tavering, bir tushunsin odamlar. 50 gram qolindan olsangiz, qarang. Aha. Qolini 146 so'mgacha bo'lyapti. 146 so'mgacha. 5 metrlik. 5 metrlik, ha? 4 metrligi 120 dan 22 so'mgacha. 120 dan 122 so'mgacha 4 metr, 5 metrlik, ha, 50 ga. 12-chi 50 ga. 12 ligi, 50 ga, 12 ligi so'ra. 125 so'm. 125 so'm, uzunligi 6 metr. Aha, dalishsini oyting yana. Yana arzonroq bor. Qaysi arzonmi? 12. Bu ham 4 chiqadi. 12 lik bu 120. Bunisi 120 so'm, aka. Simon qancha? Simon 49 so'm bo'ldi. 49 so'm ne? 400 lik mahsul. 400 lik mahsul. 500 lik mahsul simon, 1 lik bir simon. Shifir dushanba 46 so'm. Shifir dushanba 46 so'm. Valni 45 so'm, aka. Katta qol to'xtalarchi. Aha. Shifrdan men ko'p o'talmayman, aytadiki, 2 sim, lekin taxtadan o'taman, shifrdan 1 sim, 1 sim yordam qiladi. Shifrdan 1 sim, 1 sim tushib berar ekan. Panel nech pul sizdan? Panel 95, 93 beraman. 95 somon, hamma joyda ko'p joylarda 95 somon ekan. 93 somon beraman deyapti uni. Yo, plastmas turban nech pul qoldingiz? 60 ming. Ha? Ko'p zarasini so'rab yotdi-da. Jamol, chirak. Jamol. Ya siz nomeringiz so'rayapti. Necha oldingiz? Plastmas turban necha oldingiz? Mana narxini bildingiz. Nomeringiz aytaman. Yo, bu chirakka qatnaydi. Mayli, nomeringiz Jamolning nomeri so'rayapti. 93 93 chirakning dastavi. 555 555 4377 4377. Ismlari Jamol, buni bemalol telefon qilasizlar. Dastavka mana kelgan. Azob oldi. Shu Jamol degich bola. Xo'sh. Chirakka nikiyan chirak demitir. Daryadan o tarafga. Ha. 2 so'm bo'lsa 1.5 qilib olib beryapti. Lep o'ynasani 1.5 dan. Shu bo'lsa sixona o'zmasin, magazin. Kabi, kabi. Kabi. Nomerim ham bor. Voy. Shifr Rossiyski valna kelyapmi? Rossiyski valna. Zakaz bilan kelyapti. Qancha? 85 gacha. Pat zakaz. Pat zakaz. Rossiyski valna. Mana valna qara. 85 so'm. Ha. Bu valna o'zimizdan Tojikistondan. Valna 2000. Valna altın. Valna 2022. Bunlar 46 45 bo'ladi. 46 zaman ekan, 45 zaman bo'lar ekan buni. Narxi dushanba. Dushanba qancha bo'ladi? Bu ham 46 10 ham o'tamiz. Mana 46 zaman bundan ham o'taman dedim mana. Qani 95 93. Katta to'xtalar o'yta o'nalar. Bular 20 liklar. 20 lik. Bunlar 20 ga 5 deydi, 5 chiqmaydi. Xo'sh. 210, 220 gacha bor. 210 dan 220 gacha bor ekan. Nima kanal edi? Hafta shartus. 18 ligi 200 so'mdan 90 gacha. 200 so'mdan 90, 190 gacha, shundaymi? 190 gacha. Ha, azbis turbalarni podrobno aytingda. Azbis turba nara?
Reka qancha bo'lyapti uni? Reka 45 sim, 50, 55 sim, 3 xil narx aytildi. 45 sim, 50 sim, 55 sim. 55 sim ana qanday ekan? 5x5. Har zakaz 5x5 tur reka. 4x5 50. 4x5 45 ekan. 5x5. 5x5 standart 55 sim. Az turban aytdimi? Az turban. Karan, buna 700'lüge birleşik bir akım var. Aha. 700'lüge 700'lüden 190'ın aça. Aha. 150'lüge 95'ten 90'ın aça. Ben 100'lüge var, 75, 70. Klenka mı? Onlar yanıklı, rasistik oluyor. Kança? 95, 90'a veren. 95, tamam 90'a veren. Karan, güller, türü bilen var. Güller, türü bilen var. 25 sim, 30 sim, şuruplar 25. Tarokka. Ha, keyin mana uning guldin samarasi 40 sim. Guldin samarasi 40 sim ekan, şurup. Prosta obichnisi. Строительныйда ishlab yurgan akokalarimiz. Buni qancha dengiz? 25 sim. Qor odam bular. 25 sim ekan samarasi. Gullar qimmat bo'ldi. Gullar qimmat bo'ldi, tunikalar. Tunika qancha qimmat bo'la? Avval 28 bo'lsa, hozir 30 sim. Hozir 30 soman bo'pti. Metr, ha? Metr. 1 metr. Xohlagan gulingizdan bor. Xohlagan gulingizdan bor ekan. Setkasi yashganiki yangi chiqqan. Qancha? 20 so'm, 25 so'm. Nechiga necha buniki? 1 ga 2. Yo, orasi mayda. 15ligi bor, 10ligi bor. 10ligi bor ekan, 15ligi bor ekan. Shifrlarni ayting, qanday nikash? Bular 25, 23 bo'ladi. Aha. Bunosi 28, 25 bo'ladi. Bunosi bor 42 sim 40 beraman qolim bu. Aha. Shunda armaturlar. Armatur qancha? Armatur 10 ligi. Aha. 25. Aha. 8 ligi 22 sim. Aha. 12 ligi 30 sim, 16 ligi 50 sim, 14 ligi 40 sim. Sim qancha bo'ldi? Sim 10 sim. Kilarga 10 sim, ha? Narxisi 12 sim. Bunisi 12 sim. Kaniya 30 sim. Kaniya 30 sim necha metr u? 2 metr. Kaniya 2 metr 30 sim. Setkachi, stashkanika bu. 2 metr 12 10 beraman. 12. Shkaturkaga ekan. 10 simdan berar ekan. Agar kaniya ma'qul bo'lmasa odamlarga tayyor listi bor, arzonroq tushadi, metr 60. Metr 60 sim. Kaniyaning listi 40 qilib qo'ya kaniyaga. Aha, gap. Gipsakardan? Gipsakardan 45. 45 sim. 44 45. 44 45 sim ekan gipsakardan. Nechiga necha bu? Bu 120 ga 2. 120 ga 2 ekan gipsakardan. Zakaz bilan olib kelasan? Hozir zakaz olib berar ekan. 1 metrlik qismdan 17 15 gacha. 1 metrlik taxta so'ragan edik. 1.5 lik 30 35 sim. Ha, mana o'zingiz og'zidan narxini olgan eshityapsiz. Ertangi kun gap bo'lmasin. Qay telefon nomerda o'yting? Yo'qmi? Yo'q. Telefon nomer so'ragan akokalarimiz 980 7 5 05 10 60. Bu nomerda Imo WhatsApp nomeri bor mana. Bemalol telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. Dastavka shu yerda arzonroq kelishtirib, dastavkani ham yarim shoferlar olib boradi, yarim narxida olib borib beradi uyingizga. Qay mayli bo'lmasa. Mana zakalar ukalar, boshqa yerda ham narxini ularni qo'ldan kelgancha so'rab surishtiramiz. Yana bir bor. Buni narxini qancha bo'lyapti ekan? Bular. Bravo gapmi? Ha. 220 sim. 220 sim. Telefon beryapti buni. 46